Qani ayt, maqsading nimadir sening? Nega tilkalaysan bag'rimni ohang? Nechun kerak bo'ldi senga ko'z yoshim? Nechun kerak rubob, senga shuncha g'am? Eshilib, to'lg'anib ingranadi kuy. Qaylardan kelmoqda bu ohu faryod? Kim u yig'layotgan? Navoiymikin? Va yo may kuychisi Xayyommikin? Dod! Bas, yetar, cholg'uvchi, bas qil sozingni. Bas, yetar, ko'ksimga urmagin xanjar. Nahotki dunyoda shuncha g'am bordir? Agar shu munojot rost bo'lsa agar. Agar aldamasa shu sovuq simlar, gar shul eshitganim bo'lmasa ro'yo, sen beshik emassan, dorsan, tabiat. Sen ona emassan, jallodsan, dunyo. Eshilib, to'lg'anib ingranadi kuy. Asrlar g'amini so'ylar munojot. Kuyi shunday bo'lsa, g'amning o'ziga qanday chiday olgan ekan odamzod?